Assalomu alaykum hurmatli Namangan xalqi, qadrli Navbahor jamoasini fidoi ashaddi jonkuyar muxlislari. Kayfiyat zo'rmi? Hammalarga alo kayfiyat tilab qolaman. Barchaga yaxshi ma'lum. 12-noyabr oqshomi Namangan markaziy o'yingohida hal qiluvchi bahsda sevimli jamoamiz maydonga chiqishadi. Bu o'yin nafaqat bizga, balki bir nechta jamoalar uchun finalga teng o'yin maqomida qaralmoqda. Barchani o'yingohga taklif etmoqchiman. Azizlar, bu mavsum Bunyodkor bilan bo'lgan uchrashuvda muxlislar tashrifi bo'yicha mavsum rekord o'rnatilgan edi. Umid qilamanki, ertangi o'yinda, ya'ni 12-noyabr oqshomida ana shu rekordni o'zimiz yangilaymiz do'stlar. 30 mingdan ziyod muxlis tashrif buyuradi degan umidim bor inshaalloh. Hammalar kelinglar azizlar, sevimli jamoamizga oxirgi uchrashuvda bizni qo'llab-quvvatlashimiz juda zarur va muxlislarga bir narsani ma'lum qilmoqchimanki, aziz do'stlar, natija qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar biz mavsum avvalda belgilangan maqsadga yetdik. O'sha oldimizga qo'yilgan natijaga erishdik deb hisoblayman. Sababi mavsum avvalida murabbiylar shtabi, rahbariyat muxlislarga Osiyo Chempionlar Ligasiga yo'llanmani va'da qilishgan edi va bu amalga oshdi. Va jamoamiz kamida bu mavsumni 3-chi o'rinda yakunlaydi. Bu naqd qilingan va jamoamizni sevimli muxlislarni barchalarini oldindan qaysidir bir medal bilan muborakbod etaman. Va tarixda ilk marotaba biz sevimli jamoamiz kumush medalni qo'lga kiritishimiz mumkin bo'lmoqda. Ya'ni bu mavsumda, ya'ni 2-chi o'rin. Bilamizki, so'nggi yillarda o'zbek futboli muxlislari orasida mamlakat chempionatida Paxtakordan keyin 2-chi o'rinni olgan jamoani chempion deb tan olamiz degan gaplar yuradi. Buni hammalar juda yaxshi bilasizlar. Lekin bu mavsum o'zgacha bo'ldi. Kim chempion bo'ladigan bo'lsa ham, hakamlar juda yaxshi ishlashdi. Shu o'rinda bir narsani aytmoqchimanki, qadrli Namangan xalqi, qadrli Navbahor muxlislari, o'yingohda bevosita tinimsiz 90 daqiqa kerak bo'lsa, hakam tomonidan qo'shib berilgan daqiqalarda ham Navbahorni qo'llab-quvvatlab, raqib jamoaga bosim o'tkazishga harakat qilishimiz lozim. Shunga chorlab qolgan bo'lardim va garchi hali mavsum yakuniga to'liq yetmagan bo'lsa-da, bu mavsum uchun jamoani bu yilgi shijoatli o'yinlarini va o'zgacha bir atmosferani baxsh etishini ta'minlab berganlarga alohida rahmatimni aytmoqchiman. Ko'p videolarda biz futbolchilarni, murabbiylar shtabini maqtadik, ularga rahmat aytdik. Bu galgi murojaatim mana birinchi galda Namangan viloyat hokimi Shavkat Abdurazzoqovga. Bu inson haqiqatdan ham jamoani oldiga qo'ygan maqsad uchun jonini fido etib, bor kuch g'ayratini ishga soldilar. Haqiqatda butun Namangan xalqi nomidan bu insonga rahmatimiz yetkazamiz va hurmatli Shavkat Shokirjanovich, siz tarixda qoldingiz. Bizga jamoa muxlislari ko'p yil intiqib kutgan xalqaro maydonni jamoa tuhfa etishda sa'y harakat qildingiz. Albatta, ushbu video kelajak avlodga qoladi va kelajak avlod ham bu videoni ko'rganda albatta sizni nomingizni xotirlab yurishadi. Yana bir masala, ko'p mehnat singanman. Avvallari bu inson bilan ko'p bahslashganmiz, e'tirozimni bildirganman, lekin faoliyatlarini tubdan o'rganganimdan keyin o'zlar ruxsat berib, mana ochiqlaganlardan keyin ko'rganim jamoa vitse prezidenti Otabek Samatovga alohida rahmatim. Sababi bu inson har qanaqa vaziyatda ham jamoa uchun turib bera oldi. Azizlar, shunaqangi kunlarga men guvohi bo'lganman shaxsan o'zim. Hattoki klub ehtiyoji uchun yonidan vaqtinchalik xarajatlarni yonidan qilganligini ham guvohi bo'lganman. Jamoadagi qaysi futbolchi bilan suhbatlashganimda, hattoki jamoani tark etgan futbolchilar ham Otabek Samatov xususida o'zgacha bir gaplarni gapirishgan. Ya'ni o'sha bu inson bizga ham aka, ham do'st, ham bir qadrdon edi. Haqiqatan ham juda bir yaxshi ishlardi, tili bergan va'dasini ustidan chiqardi deya Navbahor uchun sharoit yaratib bergan insonlar, sizlarga kattadan-katta rahmat. Va mavsum avvalda Samvel Babayan bir narsani muxlislarga gapirgan edi ochilish marosimida bo'lib o'tganda, Navbahor bu nomi brand, biz jamoani o'sha yana olib chiqishimiz kerak, hamma Navbahor xususida gapirishga majbur qilishimiz kerak degan edi. Haqiqatan ham bu mavsum Navbahor brendi trendga chiqdi. Hamma raqib jamoa muxlislari ham, jurnalistlar ham, futbol jamoatchiligi, futbol rahbariyati, muxlislar
ommaviy axborot vositalari qo'yingchi barcha Nabuxorni yaxshimi yomonmi baribir muhokama qilishdi. Nabuxor uchun jon jahdi bilan barcha jamoat ishtirnog'i bilan kurashdilar. Tabir joiz bo'lsa, kezi kelganda Nabuxor jamoasi bilan durrang natijaga erishish uchun hattoki o'yinni boshidan yotib olib, jarohatlanganga solib o'zini arabcha futbol namoyish etganlarni ham guvohi bo'ldik. Shunaqangi quvnoq mavsumni bizga baxsh etgan barchaga rahmat va maydonda javlon urgan futbolchilarga ham alohida rahmat. Klub atrofida xizmat qilganlar, faoliyat olib borganlar, o'yingoh ma'muriyatiga, ishchi xodimlarga, klub ishchi xodimlariga, administratorlar, hattoki o'sha tashkiliy masala, futbolchilarning formasi bilan ishlaydiganlar, to'plar bilan ishlaydiganlar, bolboylar, xullas qo'yinchi Nabuxor uchun xizmat qilgan fan klub, fidoi muxlislar, hamma muxlislar, hammaga ichki ishlar xodimlariga mavsum yakunida mana shunaqangi bir quvnoq mavsum uchun bizga tarixiy onlarni, tarixiy zavqlarni baxsh etgan barchaga rahmatimizni ijodiy guruhimiz nomidan bildirib qolamiz. Aziz do'stlar, umid qilamizki, Nabuxor jamoamiz xalqaro maydonda ham bizga shunaqangi quvonchli, zavqli lahzalarni baxsh etib barchalarimizni quvontirishadi. Biz esa Nabuxor uchun hamma vaqt o'yingohda tinimsiz qo'llab-quvvatlashdan aslo tolmaymiz. Ha, azizlar, bu video orqali yana o'ylamanglar, hammasi tugabdi, Nabuxor 2-chi o'rinni olar ekan, 3-chi o'rinni olar ekan. Yo'q, bu hozircha naqd qilingan variant. Hali bizda chempionlik uchun imkoniyat yetarli. Buning uchun esa biz 12 noyabr kuni o'yingohni to'ldirib, raqibga chiroyli bosim o'tkazib, jamoamizni qo'llab-quvvatlab bersak bo'lgani. Qolgani esa Allohning irodasi, peshonaga bitgan qismatdan qoldi. Azizlar, kelinglar, bir tanu bir jon bo'lib sevimli jamoamizni har qanaqa holatda ham qo'llab-quvvatlaylik. Barchangizga xalqaro maydon va bir necha yillik tanaffusdan keyin qo'lga kiritilayotgan sovrin, medal muborak bo'lsin. Umid qilamizki, ko'p ehtimol inshaalloh yaratgan ekan barchamizni yuzimizni yorug' etib, ana shu olajak medalimiz oltin bo'ladi deb niyat bildirib qolamiz. Yana bir bor e'tirofimiz. Ha, yana bir gap, bir narsa. Azizlar, shu viloyat hokimi Shavkat Abdurazzaq xususida gap ketganida, Superliga va Proliga jamoalarini faoliyatini e'tibor qaratadigan bo'lsa, ko'p jamoalar qaysidir bir o'sha baquvvat moddiy imkoniyatga ega bo'lgan homiyga ega. Lekin jamoalar borki, hokimlik tasarrufida turgan jamoalar bor. Hokimlik tasarrufida turgan jamoalar orasida birgina Nabuxor chempionlik uchun kurash olib bormoqda va da'vo qilmoqda va medallarga ega chiqmoqda. Ko'ryapmiz-ku, qo'shnilarimiz Andijon jamoasini bugungi kundagi imkoniyatini. Ijtimoiy tarmoqlarda muxlislar va ularning yetakchilari tomonidan viloyat hokimiga iltimosli murojaatlar bo'lmoqda. Va ular hokimdan yordam so'rashmoqda. Bizning hokimimiz esa sevimli jamoamizni u holga tashlab qo'ygani yo'q. Hamma vaqt tinimsiz Nabuxorning holidan xabar olib turdi bu inson. Mana shu mehnatlar uchun aynan Shavkatjon Shokirjanovichga rahmat aytmoqchimiz. Ha, bu gapim bilan yana Andijon jamoasini ustidan qaysidir ma'noda kulish yoki ularni kamsitish tariqasida qaramasligini so'ragan bo'lardim. Ular o'sha hamma narsani to'g'ri qabul qila olishadi. Finaldan keyin Nasaf jamoasini o'zlarini o'sha kanallar orqali tabriklashdi. Qaysi jamoada bir qanaqadir vaziyat bo'lsa, ular aloqaga chiqishadi, do'stona munosabatga intilishadi. Shu asnoda qo'ni-qo'shnichilik jamoa intrigani kutamiz biz. Superligadan Andijon jamoasini kutib qolamiz va o'sha vodiy derbilarni sog'inganmiz. Jamoalar qaysi o'rinda bo'lishdan qat'i nazar, uchrashuvlar qizg'in o'tgan, kurashlarga boy bo'lgan va nafaqat maydonda futbolchilar kurashishgan, maydon atrofida muxlislar bellashuviga ham guvoh bo'lamiz. Tabiiyki, mana Neftchi jamoasi Superligaga chiqqandan keyin chempionatda qanaqa intriga baxsh etdi. Tabiiyki, Andijon ham chempionatga intriga bera oladigan jamoalardan biri. Biz albatta Vodiy jamoasini Superligada kutib qolamiz. Kutganda ham shunaqangi bir medallar uchun kurashadigan kuchli jamoa bo'lib qaytishini kutib qolamiz. Nega deysizmi? Chunki biz qo'shnimiz. Qo'shniga musulmonchilikda hurmatda bo'lish kerak, qo'shnini yaxshi ko'rish kerak degan joyi bor. Andijon, Nabuxor, Vodiy jamoalari olg'a.